Uzin tutmaganini fonda sevgilini tutarken de he? Nima deysan o'rto? Shabnamga yoqarmikin? Unga telefon emas, g'ish berish kerak. Bore. Ke o'rto, shu karobkaning ichiga g'ish solib qo'ysa-chi? Nima derkin? Yo'dimi o'rto? Aytgan narsalarimmi? Olib berasmi? Xalaniq emas. Bu ko'proq senga bog'liq. Dorini tashlasang aytganlarimni qilsang, keyin o'ylab ko'ramiz. Gulnor. Madina. Madina. Diyor. Madina, Gulnora. Qayerdasizlar?
Qayerda yuribsizlar? Xola? Men senga nima degandim? Nega chiqding? Senga ishongan men ahmoq, yur. Uzr, pochcha. Shunga shunchami? Biroq siz aytib qo'ysalaring bo'lmaydimi? Qani ker? To'xtanglar. Qani, o'g'lim, qizim, ichkariga kiringlar. Zerikib ketdik dedi. Bu yerda televizor ham yo'q ekan. Televizorni o'zim olib kelib beraman, xavotir olmanglar. Nima, zerikdingmi? Undan ko'rib ketaylik dedi. Ketamiz qizim, qolmaymiz. Yana ozgina yashaylik, ketamiz ona qizim, xo'pmi? Yur. Qani, endi uyga kiringlar. To'xta. Senga aytdim-ku ko'chaga chiqmagin deb. Nima qilay, bolalar qo'yishmadi chiqaylik deb. Diyor yugurib chiqib ketdi. Ortidan yugurib chiqdim. Shu bilan do'konga qop ketdik. Narsa olib kelyapmiz. Meni yaxshilab eshitib ol. Endi bolalar nima deyishidan qat'iy nazar. Ko'chaga umuman olib chiqmaysan. Bo'lmasam oyog'ingni sindiraman. Tushundingmi? Qachongacha olib o'tirmoqchisiz bu yerda? Nima ish qilgansizki, xavotirdasiz? Ishing bo'lmasin seni. Nimaga ishim bo'lmasin? Nima, meni bilishga haqqim yo'qmi? Ey, gapni ko'paytirma. Bor, bolalarga qara. Keyin mehring oshib, ana u oshiqingni bu yerga chaqirib yurmagin, tushundingmi? O'zim bilaman. Kir ichkariga, bolalarga qara. Xo'p. Ahmoq. Senga baribir gap uqtirib bo'lmas ekan. Pul bering. Qanaqa pul? Erimdan o'g'irlagan pullaringiz. Bering. Nima qilasan? Eringni o'lganiga janoza tashkillashtirasanmi? Aptekaga chiqishim kerak, dori olaman. Bering. Sen kasalmisan? To'pa tuzuysan-ku. Homiladorlikda ichiladigan dorilarni ichishim kerak. Shunaqami? Nima kerakligini yozib ber. O'zim olib keraman. Kechqurun tashqarida pishirib qo'yibdimi senga? Ha, pishirib qo'yibdi. O'shani yeb kelaman. Undan ko'ra chiqib o'zingizga boshqa joy qidiring. Meni tinch qo'ying. Qachon ketasiz o'zi? Kenada yopishib olib qonimni ichasiz? Hech qayerga ketmayman. Sotib qo'yadi deb qo'rqayapsizmi? O'zingiz chekerlardingiz. Namuncha qo'rqoq bo'lmasangiz. Ha? Senga o'xshaganlardan hamma narsani kutish mumkin. Ketavering. Militsiyaga aytmayman. Bilib qolishsa ham hammasini o'zim qilganman deb aytaman. Juda ham mart ekansan-ku. Mayli, ketaman. Seni qamatib, keyin ketishni reja qildim. Juda ham qo'rqib ketdim. Pulni chiqaring. Mendan bir chaqa ham ola olmaysan. Undan ko'ra ichkariga kirib, repetitsiya qilishimiz kerak. Militsiya oldida katta spektakl qo'yamiz axir. Bor, tez kir. Yo'qol. Otammas ekansiz. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Tug'ilgan kunimiz juda ham zo'r bo'lyapti. Qani, hamma dasturxonga qarasin. Qani, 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 dasturxonga qaraymiz, kayfiyatlarni ko'taramiz. Chiroyli tort top keptilar, Farmon tog'a. Qani, ochib beraman. Opa. Farmon tog'a? Ho'p. Bugun saxiysiz?
Shuncha pulni qayerdan topdingiz? Biron tanishingizdan qarz oldingizmi? Yo'q, nega qarz olar ekanman? Oylik oldim. Fayoz o'g'lim, yana boshladingmi? Yo'q, hojon, boshlamadim. Farmon tog'amga hazil qilyapman-da. Bugun bayramku. Sizga hamma narsa mumkin, katta aka. Musiqa qo'yib raqsga tushamizmi? Albatta tushamiz. Keyinroq bo'ptimi qizim? Keyinroq. Hozir dasturxonga qaraymiz. Olinglar. Qani bollarim, olinglar. Shokolad yoqdimi? Qani? Shirin ekanmi? Ha, shirin ekan. Shirin bo'ladi. Shokolad bo'lgandan keyin. Juda ham shirin shokolad ekan. Rahmat, Farmon tog'a. Arzimaydi. Endi tortni kesamizmi? Albatta kesamiz. Malika juda xursand bo'ldi. Nega chim bo'lib qoldinglar? Kayfiyatni ko'taramiz. Hurra! Ola qoling. Farmon aka, oling. Olyapman, oling. To you, happy birthday to you. Olinglar. Tushunmadim. Ye, dadam keldilar. Dadam keldilar. Assalomu alaykum, dadasi. Ha, xotin? Nima bo'lyapti? Urra, dadam keldilar. Assalomu alaykum, dadajon. Assalomu alaykum, dadajon. Ha, onasi? Kim bu? Ha? Bular qarindoshimiz. Nima? Lotareyangi yutuq chiqdimi deyman, ha? Dada tug'ilgan kunimga keldingizmi? Nima? Bugun sen tug'ilgan kuningmi? Ha. Ay, qizim, qizim, tabriklayman. Assalomu alaykum. Dada, qarang, Farmon tog'a menga qo'g'irchoq olib keldilar. Bu kishi Farmon tog'a, oyimni uzoq qarindoshlari ekan. Shunaqa degin. Ha, xotin. Aldagani yosh bola yaxshi-da, ha? Boshqacharoq bahona topa olmadingmi? Oy, menga qara. Hali men tirikman, tushundingmi? Uyat bo'lmasa anda. Ke, asabiylashmang. Rostdan ham men ayolingiz uzoq qarindoshimman. Qolaversa uyingizda ijarada turibman. Menga qara. Boshqa yolg'on topa olmadingmi, ha? Nima? Men ahmoqqa yoki yosh balaga o'xshaymanmi, ha? Bunaqa ertaklanichi? Borib boshqasiga aytasan, tushundingmi? Ijara bahona, didor g'animatmi, ha? Mahallada senlarni gaping chiqib ketgan-ku! Odamlar gapiraveradi. Bir balosi bo'lmasa gapirmaydi. Shamol bo'lmasa daraxt uch qimirlamaydi. Umuman noto'g'ri xayolga boryapsiz. Men siz aytganda qiyflos emasman. Qolaversa, bolalaringiz oltimniki gaplarni gapirish yaxshi emas. Xohlagan joyimda gapiraman. Bu meni bolalarim. Bu esa meniki. Ularni eshitishga haqqi bor, tushundingmi? Bo'ldi. Yormat aka, bo'ldi. Bo'ldi qiling. Oyi. Iltimos sizdan. Fayoz bey, Malika, uyga kiringlar. Hech qayoqqa ketmaydi. Kel bu yoqqa. Bu yoqqa. Qalda. Qizim, bugun tug'ilgan kuning-mi? Qani? Buni kim berdi? Farmon tog'am. Farmon tog'a yop keldimi? Hech qisi yo'q, qizim. Ha, qizim, hech qisi yo'q, xafa bo'lma, xo'pmi? O'zim senga bundan kattasini, bundan zo'rrog'ini olib beraman. Bo'ptimi? Olib beraman bundan zo'rini. Olib beraman. O'zim olib beraman senga. Bo'ldi, yig'lanma, qizim. Dadajon, iltimos, urushmang. Fayoz bey, singlingni olib kel. Bora qol. Boringlar. Dadasi odamni sharmanda qildingiz. Sharmanda bo'ldingizmi? Ha? Mahallada men sharmanda bo'ldim-ku. Maylimi unga? Ha, menga qara. Bir pasda biron etagiga yosildingmi, ha? Bo'ldi qiling, uka. Bunaqa buzuqchilikni boshqasiga gapirasiz. Men singlim deb bo'lib qolgan insonga bunaqa ko'z olaytirmayman. Men siqirtmasman. Ishondi. Juda ham ishonib ketdim. Iflos. Menga qara. Unda uyimdan maqlayapsan, ha? Aytdim-ku, qarindoshiman deb. Ijarada turibman. bu cho'pchagingni-chi? Boshqasiga aytasan, tushundingmi? Men erkakman. Lekin sen erkak emassan. Birovni xotiniga ko'zingni olaytirish qanaqa bo'lishini bilasanmi? Menda
Orromiz bor, tushundingmi? Bo'ldi, tushundim. Agar sen buni qarindosh bo'ladigan bo'lsang, demak senlarni qoningda buzuqchilik bor. Ey, hamma narsani ham chegarasi bor. Namuncha tillaring bunaqa bemani. Bo'ldi, bo'ldi qilinglar. Bo'ldi yetar. Sizga nima kerak? Bola kerakmi? Oling bolalarni. Qo'lingizdan kelsa ularni tarbiyalang. Boqing. Meni o'ldirsangiz ham roziman. O'ldiring meni. Siz ham odamsiz-ku. Og'zim bor ekan deb hamma narsani gapiraverasizmi? A? Hademay kunlar soviydi. Men mayli. Bolalarni kim o'ylaydi? A? Ustlardagi kiyimlar allaqachon kichkina bo'lib qolgan. Oyog'ida bo'lsa hech nimasi yo'q. Bir oyda bir martagina go'sht yeyishadi. Har zamonda bitta muzqaymoq olib kelsam xursand bo'lib yeyishadi. Ularda nima gunoh? Nima gunoh? Siz ota bo'lib shularni o'ylaysizmi? Menga qara. Mana shu hayhotda uyini senga berib qo'yman-ku. Nima kerak senga yana? Men hamchi, mana shu bolalarga o'xshab katta bo'lganman. To'g'ri. Siz shunaqa katta bo'lgansiz. Orzu havasiz yo'q. Lekin bolalarim unaqa katta bo'lishmaydi. Tushundingizmi? Yo'qoling. Yo'qoling. Keting. Ketaman, ketaman. Xo'p. Keting. Lekin menga pul kerak. Oldin pulni berasan, keyin ketaman. Ajrashaman. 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 Bo'ldi. Gap so'z yo'q. Ajrashamiz. Lekin oldin qarzingni o'z mendan. Uyi qarzini ber, pulini ber. Ana undan keyin ajrashaman. Senga pul kerakmi? Ha. Pul kerak. Ha, pul kerak. Berasanmi? Beraman. Mana buni ol. Aka. Mana shuni olib turgin. Yana olasan. Menga qara. Ey, juda ham saxiy ekansan-ku, ha? Shuncha karillagan nomusing arzimagan pul turar ekan-ku. Namuncha osmonga sakramasang. Men shunaqaman. Tushunding? Mayli. Omadinglarni bersin. Gap yo'q. Sizga umuman gap yo'q. Mayli. Yaxshi qolinglar. Kelaman hali yana. Iflos. Mraz. Ko'rdim kelyapti. Dadang olib kelaman dedilar-ku. Buguncha televizor ko'rmasang ham bo'ladi. Uf, men yerda uxla olmayman. Krovatda uxlashga o'rganganman. Unda senga ko'proq ko'rpa solib beraman. Krovat bo'ladi. Maylimi? Tashqariga chiqqim kelyapti. Tashqari qorong'u. Nima qipti? Hozir ko'chaga chiqsak, dadang urishib beradilar. Xola, dadamga ayting, xola, ertaga televizor olib kelsinlar. Iltimos, zerikib ketdik, xola. Ayting. Bo'lmasa Bonur akaga ayting, ertaga kelsinlar. Bizani aylantirgan olib chiqasizlar.
Xo'p, aytaman. Agar ishdan vaqtli bo'lsa keladi. Ayting, ishlardan vaqtli bo'lsasinlar. Voy asalimi. Xo'p, aytaman. Qani endi yotinglarchi? Madina boshxonada yotsin. Meni har doim qo'rqitadi. Madina akeni qo'rqitmagin bo'ptimi? Ha. Qani endi yotamiz-da, ko'zlarimiz yumamiz. Qani? Men sizlarga hozir quyoncha haqida ertaga aytib beraman. Bir bor ekan, bir yo'q ekan. Och ekanda to'q ekan. Uzoq-uzoq o'rmonda oppoqqina quyoncha bo'lgan ekan. Xola, ertaga tishi bilmasdiz, o'rgandingizmi? Ha, o'rgandim. Ko'zingni yum, eshit. Oppoqqina quyoncha butun o'rmonni erkatoy quyonchasi ekan. Bir kuni hamma hayvonlar majlis o'tkazishibdi. Keyin oppoqqina quyoncha majlisga kech qolib ketdi. Toshbaqa ham bormagan? Ha, bor ekan, bor ekan. Bo'ldi, ko'zingni yumgin. Yum ko'zingni. Ha. Yum. Buni ko'rgan sherni jahli chiqibdi. Sher hammani oldida uni o'rtaga chiqazib, "Nega kech qolding?" deb baqirdi. Menga qara. Hozir men militsiya bo'lib kiraman. Tushundingmi? Eshikni taqillataman. Sen eshikni ochasan. Xo'pmi? Hayron bo'lib qaraysan. Shoshilma, dovdirama. O'zingni erkin qo'y, tushundingmi? Salom berasan. Keyin asta maqsadga o'tiladi. Tushundingmi? Tayyormisan? Tayyorsan-a? Uyaltirib qo'ymaysanmi? Boshlaymiz. Hozir kelaman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Uzr bezovta qildim. Kapitan Sheraliyevman. Keling, tinchlikmi? Siz telefon qilganmidingiz? Ha, men telefon qilgandim. Xo'sh. Shu xabarni to'liq rasmiylashtirgani keldim. Ismi sharifingiz? To'liq ayting. Saidova Nozli, Jasurbek qizi. Doimiy turar joyingiz qayerda? Bu yerni yaqinda sotib olganmiz. Propiskaga ham shu yerdan o'tganmiz. Ha, erim topildimi? Nimaga meni so'roq qilyapsizlar o'zi? Qidiryapmiz. Eringiz to'liq ismi sharifi nima edi? Nosirov, Nosir aka Tolibjonovich. Adashmasam, dadalarining ismlari shunaqa edi. Xo'sh, eringiz bilan turmush qurganingiz haqidagi to'liq guvohnomani olib chiqsangiz. Nimaga olib chiqar ekanman? Boshimni aylantirmang. Undan ko'ra erimni toping. Shoshilma. Yaxshi. Senda zo'r xislat bor. Javob bera olmaydigan savollar bo'lsa, shantaj qilasan. Bu yaxshi. Faqat tez shantajga o'tma, tushundingmi? Ular shubhalanib qolishlari mumkin. Tushundingmi? Eplay olmasam-chi? Eplaysan. Bu hayotda sendan o'tadigan artist yo'q. Eplaysan. Qoyil, barakalla. Qani, davom etamiz. Boshdan. Men qayta kiraman. Hozir. Oh.
شونچه دردن بر وزیز قنق بطر یورپسیز سیز مینکه دیدیز مینکه بولیب سینم نیارق کنگی آب چخامسم یورگنکم منده ویالمین سینم گین یغلمین بو دنیا بر تامچی کوز یاشیز گرزمیده اگر کمدر سیزگه تقدید قلسه کوز یاشلرگه چوکتره من آدملر گپره ویرشده لیکن سیز حقیزی یامان گپلرنه گپرشن استمه من من کته من Başqa joy topaman. Men tufayli oilangizda janjal bo'lishni istamayman. Eringizdan bunaqa qarzdor bo'lishingizga qarab tura olmayman. Sizning qarzingiz endi meni bo'ynimda. Aka. Meni singlim degansiz. Qoling. Bizga umuman xalaqit bermaysiz. Mahalladagilar shu paytgacha gapirishdi. Mayli. Yana gapiraverishsin. Bolalarimga ham qarab turasiz. Erim yaxshi odam edi. Qayerdandir dori degan baloga o'rgandi. Dori ichib shunaqa odam bo'lib qoldi. Qo'liga pul tushsa dori oladi. Ololmasa kelib urush qiladi. O'sha tabletkalarni o'rgatganlarni sotganlarni bolacha xas bormikin a? Farmon aka. Shu yerda qoling aka. Siz siqilmang. Faqat ketmang aka. Bo'ptimi? Siz akamdek azizsiz. Mayli, men bolalarga bir qaray. سنلر و فرمان اوزگیلر خیاتن اغل لبسنلر کو قیس ویجدان بلن یروپسن من آقابت خورسنم سنینده قیانشلر این آقابتن کورب کورب دورب قوام میسنلرم بایرام کمیسنلرم بایرام منه گلده آیلنه بزگنکن سن کو فرمان فرمان